Başrolde David Suşe. Oftob ostidagi yovuzlik. Kechirasiz, mademoiselle. Eshitaman, sir. Eshitgandirsiz, bugun ertalab Arlen Stuartni o'ldirib ketishibdi. Ha, bilaman, sir. Axir bu dahshat-ku. Kecha ishongim kelmayapti. Bugun ertalab soat 10 bilan 12 orasida xonalarni siz yig'ishtirayotganmidingiz? Ha, sir. Aytingchi, biron g'alatiroq narsani ko'rganingiz yo eshitganingiz yo'qmi? Yo'q, sir, hamma ketgan edi. Faqat Mr. Marshalldan boshqa. U xonasida edi. O'zingiz ko'rdingizmi uni? Ha, soat 11larda xonasini yig'ishtirgani kirganimda. Undan keyin ko'rganim yo'q. Demak, u chiqib ketgan bo'lishi ham mumkin ekan. Yo'q, sir. Yozuv mashinkasida nimadir yozayotgani shundoq eshitilib turdi. Mademoiselle, bu yerdagi xonalarning biridan birorta shisha idish yo'qolganini sezmadingizmi? Ichiga g'alati suyuqlik solingan idish. Mrs. Marshallning xonasida atrupa solingan idishlar ko'p. Mr. Lane'ning xonasida ham. Ruhoniy nima? Uni vanna xonasi har xil shisha idishlarga to'lib ketgan. O'sha vanna xonani ko'rsata olmaysizmi bizga? Lane o'zi qani? Qirg'oqdagi do'stlarini ko'rgani ketuvdi. Inspektor, qanday suyuqliklar jigarrang bo'lishi mumkin? Morfin. Yana biron savolingiz bormi, sir? Yo'q, yo'q, mademoiselle. Ha, aytganday. Bundan tashqari boshqa hech qanaqa g'ayritabiiy narsani ko'rganingiz yo eshitganingiz yo'qmi, xonim? Yo'q, nazarimda. Aytganday, garchi ehtimol bunchalik muhim emasdir. Xo'sh, xo'sh. Ayni peshin paytda kimdir vannada cho'milayotgandek bo'luvdi. Shu paytda kim cho'milayapti ekan deb hayron bo'luvdim. Qaysi xonadagi vannada? Bilolmadim, sir. Mana shu qavatdagi qaysidir xonada. Aniq bilolmadim. Agar kimdir 12 dan sal oldin cho'milgan bo'lsa, demak jasadni topishgandan keyin 20 daqiqa o'tib ketgan ekanda. To'g'ri, Gastings. Juda g'alati, a bu. Singan shisha, vannada cho'milgan odam, Puaro, doim hammasini chegallashtirib yurasiz-da. Redfern xonim. Mr. Puaro, sizni kutayotgandim. Qo'y-nihoy, bugun ertalab qayerda bo'lganimni bilmoqchi bo'lsangiz kerak. Ha, xonim. Hammasini bir boshdan aytib bersangiz. Ertalab nonushta qildim. Keyin Lionel'ni uchratib qoldim. Lionel Marshall nimi? Ha. Men bilan cho'milishga birga borib kel dedim unga. O'sha yerda rasm chizmoqchi edim. Oqchorloq ko'rfasiga bordik. 15 degan 12 gacha o'sha yerda bo'ldik. Undan soatni so'radim. Keyin mehmonxonaga qaytib keldim. Keyinib soat 12 da tennis kortiga tushdim. Ana o'sha yerda eshitdim bu gapni. Ertalab Arlen Stuartni ko'rmadingiz? Yo'q, ko'rishni ham istamasdim. Uni o'limi hayron qoldirdimi sizni? Hayron qoldirdimi? Yo'q. Yarang bo'lib qoldim. Buni nimasiga hayron bo'lasiz? Buni hayvonlar doim tuban narsalarga ilakishib yurishadi. Shantaj, hasad, zo'ravonlikka. Shantaj deganda nimani nazarda tutyapsiz? Haligi tasodifan eshitib qoluvdim. Nimani? Kecha kechqurun Mrs. Stuartni telefonga chaqirib qolishuvdi. Ha, to'g'ri. Kechki ovqatdan oldin. U yerdan o'ta turib, uni gapini eshitib qoldim. Bilaman, birovni gapiga quloq solish yaxshi emas. Yo'q, yo'q, aytavering. Kimdir undan pul talab qilayotgandi. Arlen esa boshqa pulim yo'q. Hamma gapni erimga aytib beraman dedi. Uni og'zidan chiqqan gap edi bu. O'sha odamning ismini eshita olmadingizmi? Erkakmidi u yo ayolmi? Bilmadim. Meni ko'rib qolishlarini istamovdim. Shuning uchun shoshilib oshxonaga kirib ketdim. Ammo kimdir shantaj qilayotgani aniq edi. Bunga ishonchim komil. Shantaj. Anavi topilgan telegrammaga mos tushyapti bu gap. New Yorkdagi Nathan degan odam. Ha, shunday bo'lishi ham mumkin. Ammo tushunmayapman, Arlenda buncha pul bo'lmagan u. Aksincha, u juda boy, o'ziga ishongan ayol edi. Erskin bilan bo'lgan janjalni aytyapsizmi? U bor davlatini Arlenga qoldirgan ekan. Qiziq, qancha boylik qolgan ekan undan? Ha, buni bilish qiziq bo'lardi, inspektor. Xoy-nihoy Arlen xonimning advokati yoki bank menejeri bo'lsa kerak. Yo'q, inspektor. Janob Marshallga aytmagan ma'qul buni.
Mislayman. Hammasini u bilib beradi. Hozirga qo'ng'iroq qilish kerak unga. Yes. Ha, Monsieur Poirot, eshitaman. Tuzukmisiz? Mr. Poirot, axir gap oddiy haydovchini dam olish haqida ketmayapti-yu? Xo'p, mayli. Yaxshi. Ertaga ertalabdan shug'ullanaman bu ish bilan. Mislayman, odatiy hollarda siz so'rayotgan ma'lumot maxfiy hisoblanadi. Buni bilaman, Mr. Applegood. Shuni aytish kerakki, bankimiz Mrs. Marshall masalasida biroz xavotirda edi. Ammo uning o'limi, bu ish bilan Mr. Poirotning shug'ullanayotgani. Bundan bir yarim oy avval Mrs. Marshall meni oldimga kelib, hisobidagi kattagina pulni boshqa yerga o'tkazishimni so'radi. Shu pulni hujjat bilan so'rab keluvchi odamga. Pulni nega o'tkazayotganini aytmadim-u? Yo'q. Buni aniqlashga harakat qildim, ammo bu meni shaxsiy ishim dedi u. Shundan keyin boshqa so'rashim joiz bo'lmadi. Ko'rinishi qanaqa edi o'shanda, Mr. Applegood? Biror nimadan qo'rqqan yoki asabiylashgan emasmidi? Yo'q. Ruhi tetik. Harakatlari juda qat'iy edi. Boshqa so'z topolmayman. O'shanda qancha pul o'tkazganini menga aytolmasangiz kerak. Endi buni yashiradigan joyi yo'q. U hamma pulini o'tkazib yuborgandi. Bankdagi bor pulini. Mr. Redfern. Meni qachon so'roq qilisharkin deb o'ylab turdim o'zi. Siz politsiyadamisiz, inspektor Jeb Scotland yapti. Tushunarli. Sir, go'yo hech nima bo'lmaganday o'tirishingiz menga biroz g'alati tuyulyapti. Xo'sh, nima qilishim kerak sizningcha? Ha, juda ham qayg'uli bularning hammasi. Esingizdan chiqdimi axir, jasadni men ko'rib qoldim-u? Shunchaki bu haqda o'ylamaslikka harakat qilyapman. Mr. Redfern, kecha kechqurun Marshall xonimni ruhlar ko'rfazi sohilida ko'raman deb o'ylaganmidingiz? Yo'q. Rostdan aytsam, sizni ayvonda uchratib qolgan paytim uni qidirayotgandim, ammo uni qayoqqa ketganini bilmadim. Nega qidiruvdingiz uni? Buni tushuntirib berish oson emas. Aksincha, Monsieur, juda ham oson. Marshall xonim bilan orangizda ishqiy munosabatlar bor-da? Munosabatlar emas, telbalik. Mana shu telbaligingiz Marshall xonimning o'limiga sabab bo'lgan bo'lishi mumkinligini tushunayotgandirsiz axir. Nima demoqchisiz bu bilan? Agar eri buni sezib qolganida bormi? Nima, bo'g'ib o'ldirarmidi uni? Kennetni qo'lidan kelmaydi bu. Xo'sh, xotiningizni qo'lidan-chi? Kristinani bunga mutlaqo aloqasi yo'q. Agar birovni o'ldira olganida u meni o'ldirgan bo'lardi. Qolaversa uni o'ldirgan bo'lishi hatto mumkin ham emas. Nega bunchalik ishonch bilan gapiryapsiz? Chunki jasadni ko'rdim men. Qotil erkak kishi. Arlenning bo'ynidagi izni ko'rdim. Erkak kishining qo'lini izi edi bu. O'zingiz ham bilasiz buni. Katta yerga borib kelishim kerak men, hech bo'lmasa 2 soatga. Kechirasiz, ammo buni olib qo'yishimga to'g'ri keladi. Mr. Poirot, nahotki hech kim oroldan ketishi mumkin bo'lmasa. Tergov tugaguncha hammangizni shu yerda ushlab turishimga to'g'ri keladi. Mademoiselle Brewster, sizdan bir nimani so'ramoqchi edim. Marhamat. Arlen Stewart'ning o'limidan bir kun avval siz bilan bu haqda gaplashgandik. Qachon buni mendan so'rarkansiz deb o'ylab yurdim o'zim. O'shanda aytdingizki, o'zim jonjon deb bigiz qilib olishga tayyorman unga devdim. Bu gapni alam ustida aytuvdim. Bir yil avval bir spektaklga ancha pulimni tikuvdim. Bosh rolni u ijro etardi. Ammo birinchi spektakldan keyin ketib qoldi. Tikkan pulingiz kuyib ketdimi? Ha. Shundan juda darg'azab edim. Ammo o'sha gapni ahmoqlik qilib gapirib qo'ydim. Aslida bunaqa narsani hech ham o'ylamaganman. Ha, yoqimsiz tasodif. Janob Redfern bilan qayiqda suzib ketayotgan paytimiz ko'rib qoldik jasadni. Jasadni ko'rib garang bo'lib qolgandirsiz. Ha. Dahshat edi bu. Bir qarashda o'likka ham o'xshamasdi, u shunchaki quyoshda toblanib yotganga o'xshardi. Keyin yaqinroq bordingiz-a? Bir nimani darrov sezdim. Uni yotishi qandaydir g'ayritabiiy edi. Ayniqsa qo'llari. Bu yerga kelganida
O'zi yaxshigina qora ekan edi. Ammo negadir tanasini oqligi o'sha qora ishdagidan sezilib turganda edi. Murdaday oppoq edi demoqchimisiz? Ha. Buni hech ham unutolmasam kerak. Monsieur Blat. Narga qirg'oq eltib qo'sharmikan? Hoziroq uyimga ketaman. Hech kim oraldan ketmaydi, ser. Nima? Menga ham xuddi shunday deyishdi. Meni ushlab qola olmaysiz. O'zimni qayg'imda ham suzib ketaveraman. Buni maslahat bermasdim, ser. Monsieur Blat. Arlen Stewart'ning o'limidan bir kun avval nega qayg'ingiz ruhlar ko'rfazi yaqinida turgan edi? Hech ham unaqa emasdi. Axir o'zimiz ko'rdik-ku. Balki sayr qilib yurgandirman. Qayg'imni qayerda turgani esimda yo'q. Biron joyda to'xtagan, keyin yana suzib ketgan bo'lishim mumkin. Bizlarni yana qancha vaqt ushlab turmoqchisizlar? Qancha kerak bo'lsa shuncha. Ishongim kelmayapti. Ikkinchi marta-ya. Nega qayoqqa borsangiz odamlar pashshadek qirilib ketaveradi-ya? Mademoiselle Darley bilan Misrda tanishganmiz. Mademoiselle, ijozatingiz bilan sizga inspektor Jepni tanishtirsam. Salom. Maqsadga o'ta qolaylik. Marhamat, o'tiring. Tashakkur, mademoiselle. Jinoyat yuz bergan payt meni qayerda bo'lganim sizlarni qiziqtirayotgan bo'lsa kerak-a? Agar qarshi bo'lmasangiz, Miss Darley. Mana hammasini yozib qo'yganman. Vaqtni tejaydi bu. Tashakkur. Soat 9 dan nonushta, 9:30 da mehmonxonadan chiqdim. Quyoshli do'nglikka qarab ketdim. 15 takam 10 da u yerga yetib bordim. Quyoshli do'nglikka. Qoyani tepasida bu. Ruhlar ko'rfasi juda yaxshi ko'rinib turadi u yerdan. Butun sohil yaxshi ko'rinib turadi u yerdan. G'oram, boshqa narsalar ham. Savol bermasangiz, aytib qo'ya qolay, ha. Arlena u yerga qayiqda suzib kelganini ko'rdim, ammo ko'rgan narsam faqat shuni o'zi. Mehmonxonaga 10 takam 12 da qaytib kelgansiz, ha? 10 daqiqadan keyin esa kortga kelgansiz, shundaymi? Ha, shunday. Mademoiselle, hozirgina ruhlar ko'rfasi haqida gapirib, g'orni ko'rdim deganday bo'ldingiz, a? Ha. U yerga kiraverishni payqash juda qiyin, ammo har holda ko'rish mumkin. Ha. Demak, g'or rostdan ham bor ekanda. Miss Brewster ham o'sha g'orni gapirgandek bo'ldi. G'or rostdan ham bor. Ana bu yerda. Tashakkur. Gastings. Qotil menga o'xshab Maldemerdan qiynalmagan bo'lsa kerak. Nimadan? Dengiz kasalligidan. Ha, qolaversa yaxshigina chiniqqan ko'rinadi. To'g'ri. Zinadan pastga tushib sohilni kesib o'tish yana tez orqaga qaytish oson emas bu. Mademoiselle. Ana bu yerdan kiriladi. Shu yerda kutib turing, Miss Darley. Rostdan ham g'or bor ekan. Yo xudo. Ammo hech nima yo'q bu yerda. Ko'rinishdan hech nima yo'q, inspektor. Ammo hid bor. O'tlarning hidimi? Atir hidi. Gastings. Arlen Stewartning yotog'ida atir idishini hidlaganim esingizdami? O'sha atirning hidi deb o'ylayapsizmi? Qanaqadir iz bor ekan. Poshnasiz, tekis parosin tuflini izi. Biz qayoqqa ketgan, inspektor? Bu yog'iga yo'l yo'q-ku. Shoshmang-chi. Sendvich qutisimi? O'xshamaydi. Героину бу. А
Kimga boshqa yoqda ekan Poro? Qotillikka giyohvand moddalarning aloqasi bor. Ehtimol inspektor. Shubha bo'lishi mumkin emas. Nega katta yerga ketyapmiz? Biron muhim ish bormi? Shunchaki muhim emas, Gastings. Hayotiy muhim ish. Marhamat, sir. Gastings. Miya hujayralari ham Napoleon qo'shiniga o'xshaydi. Oshqozonga hujum qiladi bu. Bo'lmasam-chi. Marhamat, sir. Rahmat. Xo'sh, biron fikr keldimi, Poro? Siz haqsiz, inspektor. Arlen Marshall o'ldirilgan joyda katta miqdorda geroin topilishi qotillikning asl sababiga ishora qilishi mumkin. G'orning ichida atir hidini sezdim dedingiz-a? Ha. Xonim xoinaxoy g'orga kirgan, geroinni ko'rib qolgan va orolda narkotik sotuvchilar o'rnashib olganini tushungan. Keyin uni ovozini o'chirish uchun bo'g'i bildirishgan. Yo'q, inspektor. G'or qorong'i, sassiq bo'lsa, u yerga kirib nima qilardi? Rostdan ham uni shantaj qilishganmikin? Mademoiselle Brewster'ga otilgan shishani ichida nima bo'lgan ekan? Lionel Marshall'ning ko'zoynagi zinani tagiga qayoqdan kelib qoldi. Yana bir gap. Lionel'ni o'qib yurgan kitobi qanaqa kitob ekan? Yana avvalgi holatingizga qaytganingizdan xursandman, Poro. Yana bitta yaxshi bir pishteks yesangiz, jumboqni yechasiz, qo'yasiz. Lionel Marshall, Oraldan kelgan o'spirin. Hozir ko'ramiz. Kecha ertalab kitob olgan ekan. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Endi esladim. Nega bunaqa g'alati kitobni tanlabdi deb hayronam bo'luvdim. Imtihonlarimga tayyorlanishim uchun debdi u. Bilsak bo'ladimi, xonim, qanaqa kitob edi u? Xavfli ximikatlar va zaharlar degan kitob. Kechirasiz. Ular nima qilib yuribdi bu yerda? Qoynoqoy qushlar haqidagi kitoblardan olishmoqchi bo'lsa kerak edi. Endi tushunganday bo'lyapman. Lionel Marshall aytyapsizmi? O'g'il onasini ko'rgani ko'zi yo'qligi aniq-ku uni. O'g'il onasini zaharlamoqchi bo'lgan. Ammo oxir oqibat qo'li bilan bo'g'ib qo'ya qolgan. Garchi endigina 17 ga kirgan bo'lsa ham. Ana u Miss Elaine emasmi? Kecha kechqurundan beri yo'q-ku mehmonxonada. Axir bu kimyoviy moddalar sotiladigan do'konu. Xonasida ham shunaqa narsalar to'lib yotibdi. Ha. Miss Elaine. Mr. Poro. Oraldagi voqeani eshitdingizmi? Ha. Dahshatku bu. Do'kondagilar gapirishyotuvdi. Mehmonxonaga qaytyapsiz shekilli. Ha. Biz ham siz bilan birga ketamiz. Kun bo'yi katta yerda edim men. O'sha xonimning yaqiniga ham borganim yo'q. Meni bu ishga mutlaqo aloqam yo'q. Kecha kechqurun nega mehmonxonaga qaytib kelmadingiz, sir? Do'stim bilan birga ovqatlanuvdim. Eksmautlik episkop bilan. Kech bo'lib qoldi. Menikida tunay qoldi dedi u menga. Orolga nima maqsadda keluvdingiz? Axir aytdim-ku sizga. Kasal edim, davolanishim kerak deb. Asabim kasal edi. Ruhoniysiz-a? Ruhoniy edim. Blackbridge'dagi Matthew cherkovida. U yerdan ketishimga to'g'ri keldi. Ha. Nima uchun? Janjal chiqdi. Xotinim meni tashlab ketuvdi. O'sha yerlik bir odam bilan qochib ketdi. Buzuq ayol edi u. Va shuning uchun ham uni jazolash kerak edi. Agar qarshi bo'lmasangiz, sizga bir savolim bor. Mabodo narkotik moddalar ichmaysizmi? Vrach menga opiat yozib bergandi.
tinchlantiruvchi dori deb. Ammo bu dori hamma joyda ochiq sotiladi, inspektor. Hech qanday yomon ish qilganim yo'q men. Opiat. Qiziq. Inspektor, Lane aytgan qishloqning nomini eslab qolmadingizmi? Blackbridge. Blackbridge. Shoshmang-chi. Ellis Corrigan. Fosh qilinmagan qotillik. Ha, bundan 2 yilcha avval u ham bo'g'ib o'ldirilgandi. Qotillik ro'y bergan joydagi ruhoniy bu orolga keladi-yu, bu yerda ham xuddi shunday qotillik ro'y beradi. Ha, yana bir nechta savol berish mumkin ekan. Betakror Miss Lemonga ham yana bir topshiriq berish kerak. Rahmat, Miss Lemon. Inspektor. Weston, Charles Weston, marhamat bu yoqqa. Mr. Poro, yaxshi yuribdimi? Ta'tilda dam oladi deb o'ylagandim. U bilan uchrashishni juda istardim. Bu haqda juda ko'p eshitganman. Meteo Cherkova bu. Jasadni mana shu yerdan topishgan. Bo'g'ib o'ldirilgan ekanmi? Ha, jismoniy tarbiya o'qituvchisi Jane Martinda topgan jasadni. Velosipedda sayr qilib yurgan payti. Dam olish kuni ham rasvo bo'lgan shu bilan. Bizga u xabar qilgan. Marhuma haqida nimalar deya olasiz? U 27 yoshda edi. Birov bilan unashtirilgan to'y bo'lish kerak edi. Boy badavlat, bosh ochiq ayolida qotillikka mana shu narsa sabab bo'lgan deb o'ylaymiz. Qaylig'i o'ldirganmikan uni? Edward Deverilma. Ellis Corriganda butun boyligi unga meros qoldi. Ammo marhumani jasadi payshanba kuni ertalab 10:15 da topilgan. Edward Deveril esa bu paytda London poyezdida bo'lgan. Poyezd Blackbridgegacha to'xtamasdan kelgan. Uni ko'rgan guvohlar bor. Ha. Shunday qilib jinoyat fosh etilmay qoldimi? Hech qachon fosh etilmaydi ham, agar Hercule Poirotning o'zi bu masalaga oydinlik kiritmasa. Menimcha endi hammasi oydinlashadi, chunki ishga Poirotni o'zi kirishgan. Inspektor. Ha, sir. Men mayor Barry, men siz bilan gaplasha olsam bo'ladimi? Qotillik haqidami? Nima deb o'ylaysiz? Tergov hali ancha cho'zilarmikan? Aytish qiyin, sir. Tushunarli. So'raganimni sababi, men hamayla qo'yavering. Nima deyapti u? O'zim ham tushunmadim. Qo'shib tayyormisiz, kapitan Gastings? Ha, nima deb o'ylaysiz? Poirotning rejasi ish berarmikan? Ish bersa kerak, ular bilan gaplashyapti-ku. Shunday qilib, qachon oroldan uyimizga ketishimizga ruxsat berasiz, janob Poirot? Men inspektor Jepdan yana orolga kirib chiqishga ruxsat etilishini so'radim. Rostdanmi? Ha, Monsieur Blatt. Bu yerga yangi mehmonlarni kelishiga ruxsat berildi ham. Juda soz. Unday bo'lsa, men ketdim, agar qarshi bo'lmasangiz. Jinoyatni hali fosh etmadingizmi? Bu juda murakkab ish, Mademoiselle Brewster. Ammo hoy-nahoy biron taxminingiz bordir axir. Bilasizmi, Mademoiselle, men oddiy odamman va doim jinoyatni ko'zga tashlanib turgan shaxs qilgan bo'ladi deb o'ylab kelganman. Bu qotillikda esa hamma narsa faqat bir odamga borib taqalyapti. Kimga? Ammo bu yerda bir chatoqlik bor. Ya'ni, qotillikni o'sha shaxs qilganiga bir qarashda odamni aslo aqli bovar qilmaydi. Demak, Poirot haq ekan-da. Har doimgidek. Qushlarni tomosha qilgani keldinglarmi? Bu yerda qushlarning ini bo'lmasa kerak. Nima istaysiz bizdan? Yomon ish qilayotganimiz yo'q-ku. Shunaqami? Hamma narsa anavi qo'lingizdagi qutichani ichida nima borligiga bog'liq. Uning ichida nima borligini esa nazarimda hammamiz yaxshi bilamiz. Bo'pti, yo'ldan qo'shlaring. Ahmoqlik qilma.
Otsang o'zingga yomon bo'ladi. Men odamlarim orolni qurshab olishgan. Aldayapsiz. Ikkovini ham tinchitga deylik bu yerdan. Men Skolton Yard inspektoriman. Tashla to'pponchangni. Otsang-chi. Wait! To'xta. Tiringmisan? Jenursan. Qochirib yubormanglar uni. Tur o'rningdan. İçki işler vazirligidan ben Skolton Yard'ga yordam beryapmiz. O'zimizni odam midingiz? Nega menga hech kim aytmadi? Buni ayta olmasdim. Sizni mana shunaqa qilib ogohlantirmoqchi bo'lganim uchun kechirasiz. Mr. Poirot bu yerni 3-4 oydan beri kuzatib kelayotgandim. Shuning uchun operatsiyani barbod qilib qo'yasizlar deb o'ylovdim. Endi buni ahamiyati yo'q, mayor. Baribir ularni qo'lga oldim-u, eng muhimi shu. Kuşlarını tomosha qilishadi emish. Kuşlarını qayerda kuzatishni bilishar ekan, garchi katta yerda kelgan bo'lsa-da. Ammo gireyni kim olib kelar kim bu yerga? Buni bilish qiyin emas. Bu nima qilganingiz? Menga bunday muomala qilishga qanday haddingiz sig'di? Qonunga xilof bu. O'yin tugadi, Monsieur Blay. Mana Gastings, sizni savolingizga javob. Doyl Lanitsa haqida gapirishni yaxshi ko'radigan Monsieur Blay tashigan bu yerga gireyni. Yelkanli qayiqda suzgandan keyin atayin shuning uchun tikilgan parusina poyabzal kiyadi-da u. G'ordagi un oyoqizlarimidi? Ha, shunday. Gireyni Fransiyadan olib kelishadi. Qizil yelkan esa yuk yetib kelganini bildiradi. Oq yelkanlar esa hammasi joyida degani. Ha. Hammasini juda to'g'ri tushunib, aniq xulosa qildingiz, Mr. Poirot. Bu guruh haqida anchadan beri bilardik, ammo gireyni qayerga yashirishlarini aniqlay olmadik. Olib keting uni. Shoshmang, Poirot. Nima chindan ham bu gaplarni Arlen Stuartning o'limiga mutlaqo aloqasi yo'q deb o'ylayapsizmi? Shunaqa bo'lib chiqyapti. Ammo g'orda atir hidini sezganday bo'ldimmi deb o'zingiz aytdingiz-ku. Chindan ham shunday deb o'ylovdim. Ammo unda savol tug'iladi. Arlen Stuart nima uchun g'orga kirgan ekan? Xoyna-xoy birovdan berkinish uchundirdi. Gastings, siz yana hamma narsani oydinlashtiruvchi so'zni aytdingiz. Ammo menga hech nima oydinlashgani yo'q. Birontasida qo'rqgan bo'lishi mumkin deb o'ylayapsizmi uni? Bu orolga yovuzlik o'rnashib olgan deb o'ylayapman. Va bu qotillikni aql o'tkur odam qilgan. Ammo qotilni xayoliga kelmagan bir narsa paydo bo'lib qoldi bu yerda. Erkul Puaroning zakovati. Yaxshi. Ana shu ikki aqlu zakovat to'qnashadigan va nihoyat haqiqat yuzaga chiqadigan payt keldi. Tabriklayman sizni, Miss Lemon. Ancha muvaffaqiyatga erishdingiz. Arlen Stuart va Alice Corrigan'larning o'limi bir-biriga bog'liq deb o'ylayapsizmi? Bunga ishonchim komil, inspektor. Ikkovi ham yosh ayol, ikkovi ham bo'g'ib o'ldirilgan. Bittasini qayliqi, ikkinchisini esa eri bor edi. Va ularni ikkovi ham bu qotillikni amalga oshirishi mumkin emasdi. Edward Deverill o'sha paytda poyezdda kelayotgani, Kenneth Marshall esa xonasida yozib o'tirgani uchunmi? Ha, shunday. Hamma oshxonaga yig'ildi, Poirot. Juda soz. Payti yetdi. Qani? Yuringlar. Xonimlar va janoblar. Bu mehmonxonaga kimdir sog'lig'ini tiklash, mashq qilish, dam olish uchun, kimdir esa qotillik qilish uchun kelgan. Shaxsan men kasalligim tufayli kelgandim bu yerga. Ammo ko'proq tanam emas, miya hujayralarim mashq qilishiga to'g'ri keldi. Bu qotillik qanday amalga oshirilgan? Va Arlen Stuartning o'limi uchun ichimizda kim javobgar? Nima deysizlar? Buni bilasizmi? Ha, juda ham aniq bilaman, mademoiselle. Erkul Poirot hammasini biladi. Bechora Arlen. Uni sohil bo'yida cho'milayotganini ko'rgan Michelin uchun yovuzlik timsoli bo'lib tuyulgandi u. Oftob ostidagi yovuzlik. Ammo yovuzlikning basharasini tanish uchun odam ruhoniy bo'lish shart emas, Mr. Poirot. O'sha basharani ko'rib turibman. Uni taniyapman. Bor narsa bu.
Ha. Ammo meni tasavvurimda hammasi aksincha, ya'ni yovuzlik Arlen Stewartga hamla qilayotgan deydi. Ha. Qismati tayin qurbonga o'xshab ko'rinardi u menga doim. Uni shantaj qilib yurishgani uchunmi? Uni shantaj qilishganiga ishonmayman. Ammo o'zim eshitdim uni telefonda gaplashayotganini. Yo'q, xonim, siz faqat bir odamning gapini eshitgansiz. Gastings. Arlen Stewartni xonasidan topgan telegrammamiz esingizdami? Esimda, Nathan'dan edi u. Qarang. Arlen Stewartga 3 kun avval New York'tan telegramma kelgan ekan. O'qing-chi. Pul yubor yoqsa ishing pachava bo'ladi. Nathan. Inspektor Jeb Nathan Arlen Stewartga tahdid qilyapti deb o'yladi, ammo menimcha u shunchaki xabardor qilib qo'ydi, xolos. Bu bilan nima demoqchisiz? Nathan amerikalik. Yoqsa ishing pachava bo'ladi deganida biznesing kasod bo'ladi demoqchi bo'lgan u. O'sha biznesiga sarmoya ajratish uchun Arlen Stewartdan pul so'ragan. Uni shantaj qilmaganmi? Ularni birga raqs tushganini ko'rganmiz u. Hayotini barbod qilmoqchi bo'lib, shantaj qilib turgan odam bilan kim raqsga tushadi axir? Nathan Lloyd? Monsieur Marshall. Siz haqsiz, u New Yorklik broker, qing'ir ishlari ko'p broker. Ha, shunday. U paytdan foydalanib qolishni biladigan uchar yigit edi. Arlen Stewartga ham xuddi mana shuni niyatda yaqinlashgan u. O'lja deb qaragan unga. Oson o'lja deb. Chunki marhumaga Erskinni bor davlati meros bo'lib qolgandida. Va hamma pulidan ayrilgan u. Buni Arlen Stewartning bankdagi menejeri aytdi. Nima, bor pulni New Yorkka o'sha yigitga o'tkazib yuborgan ekanmi? Hamma balo bechora Arlenning ojizligida edi. Undan foydalanib qolmoqchi bo'lgan yigitlarga doim ishq tushib qolardi uni. U bilan turmushimiz yaxshi edi. Biz baxtli edik. Monsieur Marshall, siz juda nazokatli odamsiz, ammo xotiningiz bilan yashash siz uchun azobga aylanishi mumkin edi. Qolaversa, o'g'lingiz uchun ham. Uni yoqtirmasdim. Buni yashirmayman. Yo'q, ammo sizni ko'zoynagingiz ko'rfaz yaqinidagi zinadan topildi. Mrs. Redfern bilan cho'milishda edim. 15 ta kam 12 dami? Redfern xonim soatga qaramovdi. O'shanda soat 11 yarim edi deb taxmin qilib ko'rsakchi. O'shanda Redfern xonim tennisga ketgach, yugurib zinadan tushib chiqishingizga bemalol vaqtingiz bo'lardi sizda. Yo'q, tinch qo'ying uni. Xotiningiz o'ldirilgan payt bo'yicha sizning ham alibingiz yo'q. Men yozuv mashinkasida yozib o'tirgandim. Shunchaki yozuv mashinkasining ovozini eshitishgan, ammo sizni hech kim ko'rmagan. Avvaliga men bu qotillikni bir odam qilgan deb o'ylovdim. Ammo bu yerda o'tirganlarning har biri Arlen Stewartga o'lim tilashi mumkin edi. Faqat men emas. Yo'q, siz ham. Chunki u sizlarning o'rtangizda to'g'anoq bo'lib turganida, ota bilan o'g'ilni orasida to'g'anoq bo'lib turgandek. O'g'il esa zahar tayyorlashni o'rganib yurgan. Uni yaqiniga yo'laganim ham yo'q. Mademoiselle Brewster, Arlen tufayli ancha pulga kuyib qolgansiz, esa Redfern xonim u yerimni tortib oladi mendan deb qo'rqib yurgansiz. Yo'q, men unday qila olmasdim. Uni o'ldirish uchun menda hech qanaqa sabab yo'q edi. Monsieur Lane. Bu ayol yovuzlik timsoli bo'lib ko'ringandi sizga, xuddi xotiningiz kabi. Uni jazolanishini istagansiz-u? Yo'q. Xullas, qotil kim axir, Puaro? Arlen Stewart o'sha kuni ruhlar ko'rfazi sohilida uchrashmoqchi bo'lgan odam. Ruhlar ko'rfaziga borib kelmoqchiman. Faqat iltimos, hech kimga aytmang. Xonim, bo'lmasa hamma orqamdan ergashib boradi. O'zim biroz yolg'iz qolmoqchi edim u yerda. Gastings ikkimiz shundoq ko'rib turuvdik. Uni xufiyona uchrashuvga oshiqayotganini. Ha. Siz bilan kelishilgan uchrashuvga. Monsieur Redfern. Yo'q. Ha. Sizning kimligingizni darrov tushunganman. Ayollarni aldab, ularni shilib ketadigan muttahamsiz. Arlen Stewartni atrofida parvona bo'lgan Nathan va boshqalarga o'xshagan. Noto'g'ri tushunibsiz. Yo'q, axir uni o'lib yotganda Redfern ko'rib qolgan deydi. To'g'ri, inspektor, ammo janob Redfern o'sha kuni sohilda go'yoki jasadni ko'rgan ayol aslida Arlen Stewart bo'lmasa-chi? O'sha edi, Mr. Poirot. O'zim ko'rdim-u.
Yok Mademoiselle Brewster. Siz çözülüp yotgan ayolni ko'rgansiz xolos. Hammasi qanday bo'lganini hozir aytib beraman sizga. Bu g'oyat ustalik va makkorlik bilan amalga oshirilgan jinoyat edi. O'sha kuni 9:30 da Kristin Redfern Lionel Marshall bilan cho'milishga borishni kelishib oladi. Qayoqda eding? Kutubxona dedim. Ha, ko'ryapman. Nima kitobligini ko'radi. Lionelning o'gay onasiga bo'lgan munosabati ham ma'lum edi Redfern xonimga. Birga cho'milishga borib kelaylik. U nimani reja qilganini tushunish qiyin emasdi. Mayli. Bo'lmasa, bir soatdan keyin ko'rishamiz 10:30 da. Avvaldan tayyorlangan reja amalga oshirila boshlangan. Demak, vaqtni hisobini juda aniq olish kerak edi. Redfern xonim xonasiga chiqadi. Va ancheyin oppoq badaniga tanaga kuygan rang beruvchi krem suradi. Va quyoshda qoraygan ayolga aylanadi, qoladi. Ammo bunaqa ashyoviy dalildan darrov qutulish kerak edi. Shuning uchun kremni shishasini oynadan otib yuboradi. Bu uni xatosi edi. Xuddi o'sha payt Mademoiselle Brewster mehmonxonani oldidan o'tayotgan bo'lib, shisha uni oldiga kelib tushadi. Men o'sha shishani sinig'ini topdim. Ko'ryapsizmi? Ana endi Kristina Redfern. Tayyormisan? Lionel Marshall bilan uchrashsa bo'ladi. Kristin tanasidagi bo'yoqni yashirish uchun yangi uzun libosda mehmonxonadan chiqib ketadi. Xayrli tong. Xayrli tong. Kechirasiz, ko'rmadingizmi kimlar? Mayli, qo'yavering. Patrick go'yoki Arlen Stewartni qayerdaligini bilmaydigandek qilib ko'rsatmoqchi bo'luvdi o'zini menga. Lionel dengizda cho'milayotgan payt esa Redfern xonim uni ko'zoynagini o'g'irlab olib, soatni oldinga surib qo'yadi. Suv qalay? Iliq ekan. Soating bormi? 15 dakika 12 bo'pti. Ammo soat 15 dakika 12 bo'lmagandi. Yo'q, endi 11:30 bo'luvdi. Buni aytmoqdingiz menga. Yo'q, radiodagi eshitirishni eshitishga kech qoldimmi deb o'ylagandim debdingiz. Ha, to'g'ri. Ammo qaytib kelganimda soat endi 12 dan sal oshgan ekan. Yana Redfern xonimga qaytsak, u ko'p narsaga ulgurishi, buning uchun esa vaqtdan yutish kerak edi. Shuning uchun soatni yana to'g'irlab qo'yadi. Lionel hech nimani sezmasin degan niyatda. Yigitcha rostdan ham sezmaydi buni. Keyin orol bo'ylab ruhlar ko'rfaziga yugurib boradi. Bu esa katta tezlik va chiniqishni talab qilardi. Gastings, sizdami? O'z kasbi haqida nima degandi u bizga? O'qituvchilik qilganman degandi. Ha. Xo'sh, agar u jismoniy tarbiya o'qituvchisi bo'lgan bo'lsa-chi? Unda bunaqangi mashqlar va masofalar pisand emasdi unga. Ruhlar ko'rfazidagi zinaga yugurib keladi u. Patrick! Qayoqdasan? Arlen Stewart uni ko'rib qolishi uchun Redfern xonim astoydir harakat qiladi. Ammo Arlen o'sha yerda Patrick bilan xufiyona uchrashish kerak edi-yu. Kristinani bu yerda ko'rishni sira ham istamasdi u. Arlen bilan Patrick mabodo Kristina kelib qolguday bo'lsa, nima qilishni avvaldan pishitib qo'yishgandi. Arlen g'orga berkinish kerak edi. G'orga kiraverish juda tor. Redfern xonim kiyinayotgan joydan u yer ko'rinmaydi. Arlen berkingan g'ordan sohil ham ko'rinmaydi. Xullas, hammasi taxt. Navbatdagi yurish uchun hamma narsa tayyor. Hammasi daqiqama-daqiqa hisoblab chiqilgan. Patrick Redfern Mademoiselle Brewster bilan qayiqda suzib kelishadi. Qarang, ruhlar ko'rfazda kimdir borga o'xshaydi. Mrs. Marshall shekilli. Jasad mana shunaqa qilib topiladi. Ulama soch va xitoy shlyapasida. Badaniga jigarrang bo'yoq surilgan holatda Arlen Stewartga juda o'xshab ketardi u. O'lib qopti.
Bug'i bo'ldirishibdi. O'lib yotibdi. Rostdanmi? Tomiri urmayapti. Nafas ham olmayapti. Politsiya chaqirish kerak. Bu yerda hech nimaga tegish kerak emas. Bilaman, kimdir bu yerda qolish kerak. Qayiqda sayr qilish uchun u atayin sizni tanlagandi, Madmazel Brewster. Chunki zinadan chiqishga tobingiz yo'qligini bilardi u. Qayiqda qaytib ketishingiz esa uning uchun juda muhim edi. Qasam ichib aytishim mumkin, Arlen edi u. Bunga ishonchim komil. To'g'ri. Esingizdami, negadir tanasining oqligi o'sha qora ish tagidan sezilib turgandi degandingiz. Tanasini atayin yolg'ondan qoraytirgani uchunmi? Ha. Va siz shosha-pisha odamlarni chaqirgani ketgansiz. Patrikni go'yoki jasad bilan yolg'iz qoldirib, u ketdi. Siz ko'zdan g'oyib bo'lishingiz bilanoq, er-xotin Redfernlar o'z rejalarining qolgan qismini amalga oshirish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Kristin zinani oldiga keladi. Lionel'dan o'g'irlab olingan ko'zoynagini o'sha yerga tashlaydi. Bolakay o'gay onasini o'ldirish niyatida yuribdi-yu, hamma shubha unga tushsin degan niyatda. Xullas shu paytda hamma Arlen Stewartni o'lgan deb o'ylaydi. Er-xotin Redfernlarning esa inkor etib bo'lmas alibisi bor. Ammo Arlen endi o'lishi kerak edi. Arlen. Jonim. Men bu yerdaman. Ketdim u. Kristina kelib qoldi, xuddi aytganingdek qildim. G'orga yashirdim. Bu senchi Kristinani. Sohib Jamol Arlen ajoyib aktrisa edi. Ammo muhabbatda beqaror edi, tez-tez sevib qolaverardi. Boyligini deb ilintirmoqchi bo'lishardi uni ko'p erkaklar. Ulardan bittasi amerikalik Nathan Lloyd edi. Ammo Arlenning atrofida astoydir o'ralashgan, uni boshini aylantirgan Patrick Redfern bo'ladi. Axir poytaxt gazetasida ishlayotgan jurnalistdan ko'ra yaxshiroq odam bormi? Arlinga pulini qanday ishga tikishni maslahat beradigan. Sho'rlik ayolning qismati o'sha lahzada yoq hal bo'lib bo'gandi. U avvaliga Arlen Stewartdan pul olgan, keyin esa uni o'ldirganmi? Ha, shunday inspektor. Bu yog'i esa juda oddiy. Kristin Redfern mehmonxonaga qaytib keladi. Kristin shosha-pisha libosini yechadi. Badanidagi jigarrang bo'yoqni yuvib tashlash qoladi xolos. Demak, vannadagi suvni ochish kerak. Oq soch qiz o'sha suvni ovozini eshitgan. Kunduzi soat roppa-rosa 12 da. Hamma ish bitgan. Er-xotin Redfernlarni qotillikda aybdorligini isbotlovchi birontayam ashyoviy dalil qolmagan. Xuddi shunday bo'lgan. Salom. Kech qolmadimmi? Yo'q, vaqtida keldingiz. Mr. Faro. Arlen Stewart. Arlen Stewart. O'lib yotdi. Bunaqangi iblisona qotillikni umrim bino bo'lib endi eshitishim. Ha, inspektor. Chindan ham iblisona jinoyat bu. Go'yoki o'limdan so'ng amalga oshirilgan qotillik. Ammo bunaqa qotillikni birinchi marta qilishlari emasdi ularni. Elis Korrigan ishini aytyapsizmi? Ha, ular yana bir yoshgina ayolni o'ldirishgan. Go'yoki qotillikni bo'lajak qayliq amalga oshirgan. Xo'sh, jasadni kim birinchi bo'lib topgan o'shanda? Jismoniy tarbiya o'qituvchisi. Toppa to'g'ri. Yana jismoniy tarbiya o'qituvchisiga duch keldik biz. U paytda Kristina Redfern o'zini Jane Martindale deb atab yurgan. Soat 10 dan 15 daqiqa o'tganda hech qanaqa jasad bo'lmagan o'rmonda jasadni ko'rdim deb dotvoy solib yurgan ham o'sha bo'ladi. O'zini Edward Deverill deb atab yurgan qotil esa faqat 10 dan 20 daqiqa o'tgandagina stansiyaga yetib keladi.
again. Va uni o'rmonda kutib turgan qayliqi bilan uchrashuvga yuguradi. O'sha safar ham vaqtni hisobi juda aniq olingandi. Ellis Corrigan ham o'sha jasadni topilgani hamma yoqda shov-shuv qilinganidan keyingina o'ldirilgan. Uni ham siz bo'g'ib o'ldirgansiz, Mr. Redfern. Yo xudo. Xullas, Jane Martin Dale va Edward Deverill, ya'ni er-xotin Redfernlar boy badavlat yosh ayollarni mana shunaqa qilib ovlab yurishgan. Monsieur Lane. Sizni betob ekanligingizni bilaman. Asab buzilishdan qattiq azob chekkansiz. Ammo qirg'oqda yovuzlikni basharasini ko'rdim degan paytingiz, qoynahoy 2 yil avval sud zalida ko'rgan odamingizni uchratgan bo'lsangiz kerak. Shunday qilib sud qotillik noma'lum shaxs yoki shaxslar tomonidan amalga oshirilgan degan xulosaga keldi. To'g'ri. Hozir uni ko'rinishi butunlay boshqacha bo'lib ketibdi. Ammo bu o'sha. Juda soz, Monsieur Poirot. Monsieur. Siz, la'nati, o'jar, yaramas, chuvalchangsiz. Patrick! Yovuzlikning basharasi hech ham o'zgarmaydi u. Tuzukroq davolana olmadingiz-a, Monsieur Poirot? Ha. Endi ertalablari ozgina yugurib tursangiz bo'ladi, yoki tennis o'ynashni o'rgansangiz. Aytishlaricha semirish umrni qisqartirarmish. Yo'q, Gastings, kasalxonada menga noto'g'ri tashxis qo'yishgan. Tikuvchimni aytishicha, haqiqiy erkakning qomati menikiday bo'lish kerak ekan. Tajribali vrachning gapidan ko'ra o'sha tikuvchingizni gapiga ishonasizmi? Bo'lmasam-chi? U tikuvchimni hamma gapi to'g'ri, faqat hisob-kitobdan boshqa. Tosh endi Puaro'ni tuzalganini nishonlash uchun hammangizni tushlikka taklif qilmoqchiman. Juda soz, meni El Ranchero restoranimga borsak bo'larkan-da unda. Afsuski, buni iloji yo'q, kapitan. Nima uchun? Kechirasiz, Puaro, bilaman, buni kapitan Gastinsga aytishni istamadingiz. Nimani? Puaro ovqatdan zaharlangan. Ha. Tushunmadim. El Ranchero restoranidagi birinchi hodisa emas ekan bu. Gastings 14-chi zaharlanish ekan bu. Bo'lishi mumkin emas. Sog'liqni saqlash vazirligi restoranni yopib qo'ydi. Qanday bedodlik. Ammo siz qayerdan bildingiz buni? Sog'liqni saqlash vazirligi Scotland Yarddan restoran oshxonasini kuzatib borishni so'rovdi. Nima? Yaxshilab tekshirish o'tkazib, uzil-kesil xulosaga kelmagunicha. Axir o'sha restoranga bor pulimni tikkandim. Mayli, Gastings. Bo'lar ish bo'ldi. Qolgani qoldi. Yo'q. Yo'q. Yo'qotgan pullaringizni o'rnini jin deb bo'lsa ham qoplash uchun sizni Myulishdagi o'zim yaxshi ko'rgan Belgiya taomlari restoraniga taklif qilaman. Xayriyatki, u yerda hech qachon Le Dorti berishmaydi. Le Dorti? Le Dorti, inspektor. Qichitqi o't damlamasi. Film Yoshlar teleradio kanalida o'zbek tiliga o'girildi.